Bookmaker'a 5 depozit üçün 100% bonus olsayız da buladı. Uskar takımı kartadan pul salışa çıxarışta bunlar mamma yok. Ekranlarınızda konumdagan AS77 promokodu arkada rogat ödü bunaşlarız mümkün. Bu promokod hamma kontrollar geçişadı. Qolgan ilovalarni video opisaniyasidagi dasturlar kanalidan topib o'rganishingiz mumkin. Balansimizda 2 million so'm pul bor edi. Biz Games Odyssey o'yinini o'ynab boshladik. 50 million so'mdan yaratyapmiz. Hozircha 1k sent ham yig'ganimiz yo'q. Mana endi 1k sent yig'dik. 5-chi garovimizda sarıqni olamiz. Yashilni olamiz. Xo'sh, bu ko'k toshni olamiz. Tepadan sarıq tushdi. Xo'sh. Bir kasin bilan qoldik. Bitta yashil tushib bersa, yo'q tushmadi. Garovimizni 100 ming so'mga oshiramiz. Hozir xato qildikmi deyman. Xato qildik. Xo'sh, bir kasimiz bor. 1.5 kasim. Xo'sh, keyingi garovimizdan 200 ming so'mga oshirib ko'ramiz. Xo'sh. Tepadagi toshni oldik. Endi yana tepadagini olamiz. Sariq toshni olamiz. Endi pastdagi sariqni. Ko'k toshni olamiz. Yashilni oldik. Tepadagi sariqni. 10 kasin tushib bersa zo'r bo'lardi, lekin tushmadi. 400 ming so'mga oshiramiz. Kasent ham tushmadi demoqchi edim. 5 kasentni ajoyib qilib yig'ib oldik. Xo'sh, bitta sariq tushib bersa? Yo'q. 2 million so'm sof. Hozirgi yutug'imiz. Xo'sh, endi bu joyda sariqni olamiz. Tepadan bitta yashil tushsa, lekin tushmadi. Nima bo'lganda ham bir kasimiz bor. Xo'sh, pastdagi yashilni olamiz. Sariqni olamiz. Pastdagi sariqni endi. Sariqlardan 2 kasini yig'dik. Bu 2 kasinli toshdan ham 2 kasini yig'dik. Endi yashil 2ta yashil kerak bizga. 1 million 800 ming so'm foyda qildik. Biz 2 million so'm bilan boshlagandik. Balansimiz 3 million 850 ming so'mga ko'tarildi. Shundan keyin yana bir marta stavka qilamiz va videoni to'xtatamiz. Yutsak ham, yutsak ham. Bugunga yaxshigina daromad qildik. Xo'sh,
Bugünkü saf daromadımız 1.800.000 so'm. Hamma omad, hamma xayr, rahmat, salomat bo'lsinlar, qo'shimcha xayr.